Bu yerda eng qizig'i, bitta bak kelgan. Удар. Nexia keldimi? Baraka. 3 litr benzin ketdi. Yerga. Hozir bakni yasab ko'rsatamiz boshqatdan. Avvalan bunaqa baklarni taxlab ko'rsatganman, YouTube'ga ham videolar bor, yana mana Shablon deydi-ku, shablon kerak, shablon. Oddiy. Mana shu narsalarni ishlatsa, bak tamom tayyor bo'ladi-da. Ichiga suv bor, a? Suv. Yetishgan suv. Stik toza. Mana baksli. Metal zanglamaslik uchun bu. Kraska chekishni ham qaranglar, birinchi gazini chekib olamiz. Keyin o'rtasi o'tkazamiz. Qo'ysangiz, mana endi sizga sharoit. Lakli kerak emas, matvisdan uramiz, matvis. Umri uzoq.